Do'stlar, sizlar bilan yana Razok Akademiya, yana Abdurazzoq. Do'stlar, bugun o'sha va'da berganimdek, og'iz eng ko'p to'plagan sun'iy intellekt bo'lganligi uchun sun'iy intellektga bugun kirish qilamiz va keyingi darslardan esa birin-ketin sun'iy intellektga to'xtalib o'tamiz. Xo'p, endi biz bugun boshlaydigan narsamiz AI haqida biroz gaplashib olamiz. Xo'p, bu videoda ko'pchilik zerikib qolishi va qanday foydalanish strukturalarini bilib qolishi mumkin bo'ladi. Qisqacha avval sun'iy intellektlar haqida gaplashib chiqamiz. Sun'iy intellekt o'zi nima? Sun'iy intellekt bu kompyuter va mashinalarni xuddi inson kabi o'ylashi, fikrlashi, qaror qabul qilish uchun yaratilgan funksiya hisoblanadi. Ular biz kabi miyaga ega emas. Ya'ni bizda odamlardagi miyaga ega emas. Ammo ko'p ma'lumotlarda, misol uchun matnlar, rasmlar, videolar, shunga o'xshagan boshqa elementlarda o'qib chiqish va ulardan foydalanish uchun ishlatiladigan, o'rganiladigan narsalar hisoblanadi. Hop, oddiy misol, siz velosiped haydashni qanday o'rganasiz? Yiqilasiz, muvozanat saqlashni o'rganasiz va tekis haydashni o'rganasiz. AI ham xuddi shunaqa ishlaydi. Ya'ni uni avval kompyuterlarga, ya'ni o'zingizga moslab olishingiz kerak bo'ladi. Boshida tushunish qiyin bo'ladi. Siz unga vazifa bersangiz, uni tushunish qiyin bo'ladi. Va ya'ni bu sizga nima qiladi? Sun'iy intellekt sizga avval o'rganish kerak bo'ladi. Ya'ni biz birorta odamga o'rganganimizdek, AI ham bizga o'rganish kerak bo'ladi. AI bizga nima uchun kerak? Hozirgi davrda sun'iy intellekt bizga juda ham keraklik bo'ladigan narsa hisoblanadi. Chunki katta qismlar ishlarimizni, katta qismlarini AI lar o'ziga oladi. Xo'p. Endi nima uchun kerak degan savolga to'xtalamiz. Odamlar juda ham aqlli, lekin ba'zida inson o'zi ruhiyatdan charchaydi. Tana yoki ruhiyat charchaydi. Xato qiladi va katta hujjatli ishlarda esa ulgishi juda ham qiyin bo'ladi va ma'lumotlarni tez-tez o'qib chiqa olmaydi. Lekin sun'iy intellekt esa unday narsa emas. U charchamaydi, bo'sh o'tirmaydi, doim vazifasini bajaradi. Shu bizda endi sun'iy intellektni nima uchun kerakligini vazifasi. Ya'ni u odamga yengillik beradigan vosita hisoblanadi. To'g'ri-da. Ya'ni hozirgi davrda sun'iy intellektsiz hayot ko'pchilik uchun qorong'u bo'lib qoldi. AI bizga qanday yordam beradi bunaqa ishlarda? Misol uchun o'sha ishlarimizda. AI bu tezlikda, xatolarni kamaytirishda, zerikarli ishlarni bajarishimizda va ijodkorlikda, kreativlikda bizga ustunlikni beradi. Misol, nimaga? Tezlik, biz insonlar tez yoza olmaymiz. Tez yozishimiz mumkin. Hamma ham tez yoza olmaydi. Lekin sun'iy intellekt esa bittada analiz qilib beradi va tezda uni ko'chirib beradi. Xatolarni kamaytiramiz, ko'p xato qilamiz va muammolarga duch kelamiz. Lekin sun'iy intellekt esa bunday narsalarda juda ham kamroq qiladi. Agargina yaxshiroqgina metodikalardan ishlatadigan bo'lsak. Xo'p, zerikarli ishlarimizni esa doimgidek o'zimizdan, qo'limizdan oladi. Chunki zerikarli ish hech kimga kerak emas. Shuning va ijodkorlik, ya'ni misol uchun siz xohlagan narsangizni so'rasangiz, AI sizga bemalol qo'ldan kelgancha yordam beradi. Xo'p, AI davri o'zi qayerdan boshlandi va biz qayerdamiz hozir? Hozir AI kecha yoki undan oldingi kun paydo bo'lib qolgan narsa emas. Sun'iy intellekt 1950-yilda o'zining ishlarini boshlagan va 1956-yilda rasman chiqqan. Mana savol qayerda? Sun'iy intellekt kecha paydo bo'lib qolgan narsa emas. Bu yillar davomida to'plangan narsa hisob. Va sekin-sekin o'ziga kerakli bo'lgan funksiyalarni hisoblashni boshladi. Hop. U qayerda ishlatamiz? Ko'proq qayerda ishlatiladi? Hozirda ko'rib turgan YouTube, TikTok, o'yinlar, tarjimonlar va boshqa narsalarda ishlatiladi. Misol uchun ijtimoiy tarmoqlar: Telegram, Instagram, YouTube, TikTok va boshqa ilovalar.
Xo'p, ular qanday ishlaydi? Ya'ni sizga qanday videolar yoqsa, like bossangiz, shunga qarab turib ular o'ziga fikr berib turib, sizning shu video yoqtirganingizni bilib turadi va shunga o'xshagan video va rasmlarni u bizga ko'proq chiqarib beradi. Xo'p, o'yinlarda esa misol uchun yaqinlarda PUBG Mobile'larga o'yiniga qo'shdi sun'iy intellektlarni ham va u siz chiqib ketganingizda o'ynab beradigan o'yinchi hisoblanadi. Ya'ni oddiy odam o'ynamayapti, ammo o'rnida sun'iy intellekt o'ynayapti. Va mana shu joyda bizda sun'iy intellekt ishlatiladi. Tarjimonlarda Google Translator'da bilamizki, sun'iy intellektlardan tashqari oddiy Google Translator'da ilovalarimizda so'zma-so'z tarjima qilib qo'yadi va ma'no yo'q bo'ladi. Ammo lekin bu sun'iy intellektlarimizda bunaqa narsalar kuzatilmaydi. Hop. O'sha mashhur Siri ham bizda sun'iy intellekt turga kiradi. Ya'ni biz ovozga xabar yuboramiz va shunga qarab turib u bizga tekstlarni chiqarib beradi. Xo'p, sun'iy intellektlar endi asosiy haqiqatlarga keladigan bo'lsak, ko'p insonlarning ishini olib qo'yadi va shunga o'xshagan ishlarni qilib qo'yadi, boshqa balobatlar, xullas miflar yuradi. Ammo bunday emas. Sun'iy intellekt hozirda bizga eng kerakli bo'lgan ilova bo'lishidan qat'iy nazar, sun'iy intellekt eng kuchli dasturlovchilarni ham yonida yurgan vositacha hisoblanadi. Nega? Chunki u ishimizni 2 barobar tezroq va ko'proq oila va shunga o'xshagan ishlarimizga va shaxsiy ishlarimizga yordamchi hisoblanadi. Xo'p, AIdan qanday qilib foydalanish kerak va undan foydalanish o'zi to'g'rimi? Xo'p, sun'iy intellektlardan qanday qilib foydalanamiz va unga qanday qilib o'zimizni metodikalarimizni o'rgatsak bo'ladi. Bu tez bo'ladigan narsa emas. Sun'iy intellektlarimizni umumiy ravishda bitta qilib olib keta olmaymiz. Nimaga? Sun'iy intellektlarimizga qo'shimchalar qo'shib ketadigan bo'lsak, u bizda ma'lumotlarni yig'ishni boshlaydi va shundan so'ng biz o'zimizni ishlarimizni nima qilayotganimizni u yaxshiroq va to'liqroq tushuna olamiz. Ya'ni nima demoqchiman? Sun'iy intellektlarimizni biz bittadagina professional qila olmaymiz. Uning uchun vaqt kerak. Uzoq yillar vaqt kerak bo'ladi. Uzoq vaqt hozirda endi yillar kerak emas, bizga bir necha kunlarning o'zida sun'iy intellektlar yetarli darajada ishlab beryapti. Ya'ni bizni o'rganish va shuni qanday qilib emotsiyalarimizni bilishlik va shunga o'xshab turib bizga nima kerakligini sun'iy intellektlar bilyapti. Sun'iy intellektlarni hamma joyda ishlatsa bo'ladi bemalol, chunki sun'iy intellektlarimiz bizda eng kerakli vositalar hisoblanadi va turlari juda ham ko'payib ketmoqda. Sun'iy intellektlar shu narsadan iborat edi. Sun'iy intellektlar o'zi qanday foydalanadi va biz qaysi sun'iy intellektlardan foydalanamiz? Xo'p, bizning asosiy ishlatadigan sun'iy intellektlarimiz bu o'sha hamma biladigan ChatGPT, ammo ChatGPTni biz bu dasturlarda ishlatmaymiz. Chunki ChatGPTni o'zi yaxshi biladi. Chunki ChatGPT hozirda ancha darajada tushib qo'ygan. Hop, biz birinchi boshlaydigan narsamiz bu Gemini Cloud. Hech eshitganmisizlar? Bu ikkita sun'iy intellekt juda ham katta hisoblanadi. Gigantlar hisoblanadi. Ya'ni bularni umumiy ravishda LLM, ya'ni Large Learning Machine, ya'ni ulkan o'rganuvchi mashina deb nomlanadi. Bularning darajasi juda ham yuqori hisoblanadi. Chunki bular o'sha biz nima qilayotganimizni oldindan biladi. Xo'p, biz darslar bo'lmaydi nimalarni o'rganamiz? Prompt yozish, ya'ni prompt yozish bu hozirda eng kerakli narsa hisoblanadi. Promptlarni qanday beriladi, u prompt nima o'zi va shular haqida gaplashib chiqamiz. Rasm generatsiya qilish, ya'ni rasmlarni yaratish. Har xil rasmlar yaratsak bo'ladi. Har xil tuzilmalar, rasmlarga o'zgartirishlar kiritsak bo'ladi. Shularni ko'rib chiqamiz. Xo'p, undan so'ng esa video generatsiya funksiyasi. Video generatsiya nima? Video generatsiya bu endi biz o'zimizning yozgan promptlarni, yozuvlarimizni videoga aylantirib beruvchi xususiyat hisoblanadi. Va shu bilan biz o'zimizning ishlarimizni bemalol omma orasida ko'rsatsak bo'ladi. Shu ko'ryapsizlarmi, qo'lda bitta qarslash orqali odamlar nima qilib personajlarni o'zini tanasini boshqa aktyorlarga o'xshatadi. Shu ham hammasi sun'iy intellekt hisoblanadi. Va bu bizga katta imkoniyatlarni yetkazib beradigan xususiyat hisoblanadi. Hop, sun'iy intellekt shularda edi, asosiy shu narsadan iborat. Biz darslarimizda Gemini, Cloud, Qwen, Notebook, Nvidia, Pixworld, DeepSeek, Perplexity va shunga o'xshagan katta gigant sun'iy intellektlarni ishlatamiz.
Bularning hammasining vazifasi har xil. Ammo ishlash prinsiplari turlicha. Va shularni biz bitta qilib integratsiya qilib, hammasini to'g'ri foydalanib chiqamiz. Xo'p. Bugungi shular video darslarimiz esa edi va endi ertadan asosan AI asoslari haqida ko'rib chiqamiz.